Qanotdan yaxshi, mana to'p o'tdi va zarba! Qanday shedevr ko'ryapmiz! O'zgartirdim o'zimni, atrofim yoqmaganda. Foyda yo'q boshqalarni ayblab, o'zimni oqlaganda. Yillar o'tib o'rgandim ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qaniydi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda, 16 yosh bo'lganimda ko'zim Hojilar qanot. Oh, Eldorga qanday ajoyib pas, Eldor! Shirkoy! Zarba! Gol! Alijonov Shomurodov ketdi. Uzatma. Darvozabon to'pni o'tkazib yubordi. Va gol! Do'stlar, orzuyimizga yetdik. 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Mehnat, shuncha sabr. Barchangizni tabriklaymiz. O'zbekiston isbotladi. Biz futbolda ham Osiyoda eng